Assalomu Assalomu alaykum. alaykum. To'liq qo'shib qo'ydim. Endi bag'iga qo'shib turaman, muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa 3 minutdan keyin boshlaymiz. Bugungi mavzu qiziqarli bo'ladi, chunki hozirgi kunda dolzarb bo'lgan mavzularni oldim. Aniq sizlarga foydali bo'ladi va o'zimiz ham xato qilganmiz. Shu xatolarni bartaraf qildik. Shu bartaraf qilingan xatolar bilan sizlarga to'liq ulashamiz. Shuhrat aka bor, keyin Sherzod aka, Ahror aka, keyin juda ko'p asalarichilar bilan tanishib oldik shu gruppa YouTube orqali. Ancha kuchli asalarichilar, kerak bo'lsa biz ham maslahatlar olyapmiz. Qanaqa xatolar bo'lgan bo'lsa, hammasini bartaraf qilyapmiz. Bo'lmasa asalarlarni ko'chirdik. Akalar biz ham o'sha toqqa bordik. O'sha tog'da yaxshi bo'lyapti. U yoqqa bu yoqqa ko'chiradigan payt keldi. Bo'lmasa asalarni osilib ko'pchilik gruppaga ham tashladi. Yaxshi yurmayapti, zo'r qo'ymayapti, urug' deyapti. O'shani ham bir asosiy sababidan biri ko'chirish. Ya'ni hozir qancha kuchli asalarichilar ko'rgan bo'lsak, toqqa bakka arilarni ko'chiryapti. Уже vaqt bo'ldi. Asalarilarni уже ko'chirish kerak. Ustom tog'a, assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmatulloh. Mavlon uka yaxshimisiz? Oila a'zolari Siz aka charchamang. rahmat. Bugun Xudoga shukr. dars o'tgimiz keldi-da. Bugun dars o'taylik. Chati aniq bir kiray, birodarlar bilan bir salom alaykum qilib qo'yay deb kirgan joyim. Tanijonim ketdi. mayli, hech qisi yo'q. Salomat bo'lsalaring bo'ldi, Allohga omonatsizlar. Rahmat aka, charchamang aka. O'zim 1 minut qoldi, xudo xolasa umumiy darslarga tushuntirib beraman. Videoga olib qo'yamiz, keyin o'sha YouTube'ga ham qo'yib qo'yamiz. Gruppamizga ham tashlab qo'yamiz. Ayoqdan bu yoqdan bemalol ko'rishlari mumkin bo'ladi. Qiziqtirgan savollar ko'pchilik gruppada ham yozishyapti, boshqa gruppalarda ham ko'pchilik javob qaytarmayapti. Chunki uni to'g'ri tushunish kerak, ish ko'p. Hozir asalarilarni bu yoqqa ko'chir, bu yoqqa ko'chir, отводkalarni to'g'rilab, birlashtir degan masalalar ko'p. Shuning uchun to'g'ri tushunish kerak. Bilmadim, endi qolganlar matga chiqarmagan, onarilari yo'qolib ketgan vaziyatlar ko'p. Shularni hammasini to'g'rilaydigan o'sha payt keldi deb o'ylayman. Vaqtimiz bo'ldi, bo'lmasa boshlayveramiz. Assalomu alaykum. Hurmatli asalarichilik bilan shug'ullanayotgan birodarlarimiz. Bugun asalarichilik sirlari deb nomlangan 2025-yilda birinchi darsimizni qilamiz. Bu videoda qilishimdan sabab ko'pchilikda qiziqtirgan savollar bo'lyapti. Bu gruppada berilyapti. Bundan tashqari o'sha chatlarda, boshqa gruppalarda hammasini ko'ryapmiz. Ularda asosiy 5 ta masalasi bor. Bu 5 ta masaladan bittasi bugungi mavzumizda mana 5 ta, 6 ta ekan, bitta qo'shib qo'yibman. Bitta yangi qo'shib qo'yibman, o'zgartirib qo'yibman. Asalarilar ishlamayapti, osilib turibdi degan savol juda ko'p berilyapti. Keyingisi chirish kasalliklarini davolash haqida video so'rashyapti. Keyingisi ro'yga chiqish mumkin bo'lgan holatlar. Bu ham eng dolzarb mavzulardan bittasi. Keyin asal sezoniga tayyorgarlik. Bu endi 1 yilga qilgan ishingizni hosilini oladigan paytimiz yaqinlashib kelyapti. Yaxshi manipulyatsiya qilingan bo'lsa, albatta yaxshi natija olinadi. Bundan tashqari an'anaviy uyalar va zamonaviy uyalar, PPU uyalar haqida ham gruppada bugun so'rashdi, shuni qo'shib qo'ydim. Keyin kanalga kanaga qachon davolash kerak degan savol bor. Mana shu 6 ta mavzu hozirgi kunda eng dolzarb mavzulardan biri bo'lib kelyapti.
Shuning uchun bir boshdan kirish qismimizni boshlayveramiz. Asalarilar ishlamayapti, osilib yotibdi degan savol bo'lyapti. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Yordam kuchlarini berishimiz kerak. Albatta, mana shu savol, ya'ni yaxshi asalarichi o'sha arilarini tayyorlab olgan, o'sha asal sezoniga bir 90% yoki 70% tayyor bo'ldi. Hozir tog'da asal kelish boshlandi. Paxtaga xudo xolasa shu 1 oy menimcha muhlatimiz bor. 1 oy muhlatdan keyin boshlaydi. Endi shu 1 oyning ichida ham ikkita avlod rasplodlarni chiqarib olish kerak. Hozir asalarilar ishlamaydi. Ishlamay osilib qolishini oddiy sabablardan biri ularga yordam kerak. Ularga yordam berish kerak. Birinchi yordam bu ovqat. Ya'ni ovqatli joyda turmayaptimi? Siz albatta asalarilarga ovqat berishingiz kerak. Nima sababdan ovqat berishimiz kerak degan savol bor. Asalarilar ko'p, undan ko'ra chiqib ishlasa bo'lmaydimi? Tayyor ishlasa bo'ladi. Shu uyalarimiz atrofida ko'pgina bo'lib turibdi. Shular chiqib ishlasa bo'lmaydimi degan masala ham bor. Tabiatdan keladigan hozir hech qanaqa shira kam. Ya'ni o'sha shahar yoki qishloqlarda o'rtasida hozir asal uzilish payti. Shu paytda asalarilarga yordam berish kerak. Ovqat beryapman deyishadi, ya'ni 200 gram, 300 gram ovqat beryapmiz deyishadi. Unda ishlaydigan arilar chiqib 200 gram asalni olib kirib qo'yadi va yana o'sha osilishda davom etadi. Shuning uchun bu 4 ta holat bir-biriga aniq bog'liq. Ikkinchisi tabiat. Siz ariga tabiatini, sharoitini qilib berishingiz kerak. Tog'ga nimaga odamlar ketyapti? Tog'ga salqin joyga olib chiqyapti, chunki bahor havosini arilarga ta'minlab berishingiz kerak. Baribir tabiatdan qanaqadir asal kelmasa, arilar shuni osilib turaveradi. Shuning uchun tabiatga olib chiqish kerak. Har doim uyingizda turibdimi? Demak, uni maksimum boqish kerak. 1 litr, yarim litrdan berib, unda shunaqa ikkinchi savol to'g'ri chiqib kelib qoladiki, uyamizda qiyomda olib kirib qo'yadi. Ya'ni asal paytida, sezonida aralashib ketib qoladi. Shuning uchun magazinli uyalar qilish kerak yoki tabiatga olib chiqish kerak. Mana shu qarorlar qilish kerak. Keyingisi tozalik deyilyapti. Ya'ni bu tozalikda nimaga tozalik? Qanaqa tozalik deganda, arilarni ichiga mana hozir savol bo'lib qoldi. Sushlar, har xil sushlar solinadigan paytlar kelyapti-da. Ya'ni noto'g'ri sushlar solib qo'yishimiz mumkin. Kasal sushlar solib qo'yishimiz mumkin. Bu albatta uyaga nojoiz ta'sir qiladi. Tayyor ishlab turibdi, unga aniq berish kerak, ya'ni mumparda berish kerak. Vashina deymiz. Mumpardani ishlamaydi, chunki ovqat kelmayapti. Hammasi bir-biriga bog'liq. Keyingisi kasalliklar. Kasalliklarga ham qarash kerak. O'sha kana ko'payishi davri kelyapti. Hozir bu bo'yicha alohida to'xtalib o'taman. Chirish kasalligi deyishyapti, lekin asosiy mazmuni aslida tropiya kana yoki boshqa masalalar bor. Bularni to'liq ko'rib chiqamiz. Demak, yordam kuchlarini berishimiz talab qilinadi. Asalarilarni ikki og'iz gap bilan osilib yotibdimi? Ko'p ishchi, ya'ni asalga chiqadigan arilarda bular hammasi. Hammani o'zini vazifasi bor. Bu yerda hamma o'zini ishini qilish kerak. Bittasi uchaydigan lyotniy ari deydi, ya'ni uchuvchi arilar ko'proq shu devorlarda atrofida turibdi. Sababi ular o'zini vazifasini qilish kerak. Tashqaridan chiqib gulchang olib keladi yoki tashqaridan chiqib sirop, nektar olib kelish kerak, ovqat olib kirish kerak. Yosh arilar onani qaraydi, uyani ventilyatsiya qiladi. Shunga o'xshaydi. Misol pavotdan qani balansni to'g'rilashni bilishimiz kerak bo'ladi. Eng muhim holatlardan biri.
Keyin ona ari ham charchagan bo'lsa, orada bitta uziladi. Orada 2024 ishlatgan bo'lsangiz, bekorga yangi eski arichilar bu yil markasini alishtirib yuboradi. Shunaqa paytda asalariga bilintirib qo'yadi. Eski ona ari tuxum qo'yishni pasaytirib qo'yadi. Bu asosiy omillardan biri. Keyingisi chirish kasalligi. Demak, chirish kasalligi uyani menga yoqyapti degan anaqa bor. Ko'pchilik chirish kasalligini mana rasm tushib qolibdi betga. Chirish kasalligi uyani ko'rishdan boshlanadi. Birinchi bo'lib uyani ko'rsangiz mana bu oppoq romkalar, mana uya menga yoqyapti. O'zingiz ichingiz gapiradi. Ya'ni uya mana yoqyapti, arilar menga yoqyapti. O'zi bilinadi. Uyani ochishingiz bilan sizga yoqmaydi uya. Qora romka, bunaqa teshiklari ko'p, bunaqa vaziyat bo'ladi. Shuni hamma arichi his qilish kerak. Mana ikkinchisi, uya menga yoqmayapti. Demak, chirish kasalligini davolashni ko'ryapmiz. Birinchi bo'lib shunga ahamiyat berish kerak. Har bitta rasplot, mana rasmlarni ko'radigan bo'lsak, rasploti chirishni boshlayapti, usti yopilmayapti, qanaqadir teshiklar bor. Shularni hammasini albatta nazoratga olishimiz kerak. Bu muhim hisoblanadi. Endi kasallikni chirish kasalligimi, shuni bilishimiz kerak. Chunki hozir tropiya degan kasallik bor. Bu tropiya kanasi bor, yangi chiqdi. Bu asosiy tropiya kanani funksiyasi o'sha lichinkani qonini ichadi. Qonini ichgandan keyin o'z-o'zidan lichinka pasaygandan keyin arilar uni boqmay ham qo'yadi, ustini yopmay ham qo'yadi. Shuna bo'lib chirish kasalligi kelib chiqyapti. Demak, vaziyatni bilishimiz kerak. Bosh og'rig'imi boshga davolash kerak. Ko'ngil aynishimi ko'ngil aynishni davolashimiz kerak. Aniq birinchi bo'lib topib olishimiz kerak. Qayerda nima bo'lyapti? Hech qachon anaqa qilmanglar. O'zlaringni usullaringni topishga harakat qilinglar. Ya'ni albatta biz gapirib qo'yamiz, albatta baribir hamma yo'q praktikadan kelib chiqadi. Erinmang, bitta uya, 10 ta uyingiz bo'lsa, bitta uyani qurbon qilishga anaqa qiling. Nima deydi? Ustida amal bajarishingiz kerak. Nima qilish kerak? Shunday qolib turavermaslik kerak. Biz aytgan ishni qilishingiz ham misol sirop beryapsiz, ya'ni self-traksion beryapsiz, effekt bo'lmayapti. Boshqa usullarni ham qarash kerak. Bularni aytib ketamiz. Ya'ni uyani qisqartirish, onani izolyatsiya qilish, albatta onani izolyatsiya qilish kerak yoki ramkalardan voz kechish. Shunaqa usuli ham bor. Ya'ni arilarni qo'ygan rasplotini yoki ovqatlarni romkalardan kechish kerak. Arani matkani anaqaga solish kerak, kletkaga solish kerak va iloji bo'lsa yangi suvchilardan boshlab ishni amalga oshirish kerak. Chunki chirish kasalligi bu yuqumli. Biz aniq topdik, endi bu chirish kasalligi. Chirish kasalligi bo'yicha to'liq video qilganman. U yerda qaysi olim, qanaqa metodlardan foydalangan, ularni to'liq gapirib o'tganman. Chirish kasalligini aniqlaganimizdan keyin chirish kasalligi bu yuqumli kasallik. Ona arivatda tuxum qo'yib turgan bo'lsa, siz siropda self-traksion berasizmi, amitraz berasizmi, boshqa dorilar berasizmi, farqi yo'q. U ertasiga bemalol yana tuxum qo'yganda yana o'sha kasallik o'tishi mumkin. Shuning uchun birinchi bo'lib onani, zaharlangan onani olib tashlanadi. Ya'ni darajasini ko'rasiz. Mana shu rasmdagi o'sha 2 dan 3 ga o'tyapti. O'sha chirish nuqtalari ko'payyapti. Shu paytda siz onani izolyatsiya qilib, ya'ni kletkaga solib, kletkaga solib qo'ysangiz, u 1 oygacha yashaveradi. Ovqat yo'q, unaqa deb o'ylashadi. Unaqa bo'lmaydi. 1 oygacha ari boqaveradi. Arini o'sha ari bemalol
1 oy boqishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun qo'rqmanglar, hamma lichinkalarni chiqarib yuborishdi, hamma lichinkani chiqarib, uyani to'liq tozalashdi tavsiya beraman. Chunki shunaqa o'zimdan kelib chiqib, shu usulni qilganman. Onani izolyatsiya qilib, bitta ham rasplod qolmaguncha kutganman. Onani o'ldirishmagan, onani boqishgan. Bundan tashqari, onani davolaganimdan keyin, qo'yib yuborganimdan keyin o'sha boshqa undan kuchsizroq chirish kasalligi bor oiladan 2 barobar o'tib ketgan. Ya'ni ona dam olgan, ona yaxshi tuxum qo'yishni boshlagan, ona yana bahorga o'xshab bir kunda birta tomonda to'liq urug'ga qo'yib tashlagan. Bu bitta usul. Keyingisi, yana mana uya menga yoqmayapti. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Ya'ni erkaklari ko'payib ketgan. Erkaklari уже ko'payishni boshladi. Ya'ni romkani bitta ko'tarsangiz yarimi erkaklari bo'lib yotibdi. Bu ham onadan bu holat, shunaqa holat bo'lsa, onani yangilash kerak. Chunki uni tuxumi kamayib boryapti. Turtin erkak arilarda bu ishchi arilar ham qo'yish mumkin. Demak, bu plodni, ya'ni urug'lanmagan, ya'ni chachishmagan, erkaklari bilan ko'rishmagan urug' bo'lsa, bular hammasi erkaklari bo'lib chiqadi. Shuning uchun uyani ko'p onasiz qoldirsangiz, ishchi arilar ham tuxum qo'yishni boshlashadi. Bu tuxum kelib chiqadigan bo'lsa, mazmuni erkaklari bo'lib chiqadi. Demak, erkaklaringiz haddan tashqari ko'p bo'lsa, tasavvur qiling, onangiz urchish davrida to'yinib urchimagan. Ya'ni yashichalari qanchadir qismi bo'shab qolgan. Shuni nazarda tutish kerak. Bu bo'yicha nima qilish kerak? Onani yangilashimiz kerak. Endi hozir holat, ya'ni hozirgi paytda уже bo'ldi, onani yangilash kerak, shunaqa bo'ldi. Bahor oylarida yaxshi ona arilar ham erkaklari qo'yishi mumkin. Chunki o'z-o'zidan tabiat qonuni bu, ko'payish mavsumi kelyapti. Har doim ko'payish mavsumida erkaklarni qo'yishni boshlashadi. Hozirgi davr, misol ro'ylash davrida 70%, 80% dan o'tib bo'ldik. Hozir ro'ylamaydi. Ashti arilar ro'yga chiqish pasayadi. Endi 70% deyapman, 30% bo'lib qolsa, Mavlonbek noto'g'ri gapiribdi deyishingiz ham mumkin. Shuning uchun bu praktikadan kelib chiqqan holatlar. Ya'ni ro'y haqida ham video va prezentatsiya bor. Shuni ko'ramiz. Davolash usullari, ya'ni biz chirish kasalligini aniqladik. Endi uni qanday qilib davolaymiz? Antibiotiklar orqali, chunki u virusli kasal bo'lganligi uchun antibiotiklardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Siz birinchi aniqlashingiz kerak, haqiqatda chirish kasalligi, kanabas. Endi nima qilamiz? Onarini cheklaymiz. Onarini cheklang. Bir haftaga bo'lsa ham onarini kletkaga soling. Onariga jicha dam berish kerak. Keyin ceftriakson, mana keyingisi bitsilin bor ekan, mana ampitsilin bor ekan, mana ceftriakson bor ekan. Antibiotiklar tarkibi antibiotik bo'lish kerak. Ya'ni virusga davolash kerak. Endi o'z-o'zidan kelib chiqadi. Meni o'zimdan kelib chiqib, antibiotiklar doktorlar yozib beradigan bo'lsa, 5 kun profilaktika qilish kerak. Ya'ni 5 kun davolash kerak. Xolasangiz 2 kunda bir bering, xolasangiz kunda o'zi aslida antibiotikni kunda berilishi kerak. Ertalab saharda turdingiz, 2 litr siropga 1:1 qilingan 1 litr sirop, 1 litr suv aralashtirilgan holatda bitta bunaqa ampulani, mana bu 1200 lik ekan, shuni 1000 ligidan berishimiz kerak. Aralashtirib siropga uyaga quyib berish kerak. Iloji bo'lsa ramkalarni orasiga ham sepsiz bo'laveradi siropni. Shu tarzda arilar haligi narsani ichish kerak. Ichsa keyin davolanadi.
Karantin, mana karantin qoidasini aytdim. Karantin ham nimaga? Karantinni bilish kerak. Bu yuqumli kasallik bo'lganligi uchun 10 ta uyga turuvdi, romkasi turuvdi. Siz qaradingiz, aralar susayib qolgan, rasplodni yopmayapti. 3 ta rasplodlikni qoqib olib qo'ydingiz. Keyin seftriaksion berdingiz, onani izolyatsiyaga soldingiz. U 3 ta romkani boshqa uylarga berish taqiqlanadi, qat'iyan. Chunki yuqumli kasal bo'lganligi uchun bu bir-biriga o'tadi. Shuning uchun iloji boricha u romkalardan voz kechgan ma'qul. Oq bo'lgan taqdirda ham, ya'ni sush oq bo'lsa ham undan voz kechish kerak. Demak, chirish kasalligi haqida, kasalliklar haqida gapirib o'tdik. Endi ro'yga chiqish mumkin bo'lgan holatlar. Ro'yga chiqishda men shu holatlari ko'p, asosiysi 3 ta deb berdim. Ya'ni uyani torligi. Uyani torligiga hozir men sizlarga gapirib o'taman. Bir necha faktorlar bor. Bu o'zim amaliyotimdan kelib chiqib 100% ro'yga olib chiqadigan narsa uyani torligi. Bo'ldi. Mana shu narsaga men qat'iy qaror qildim va sizlarga ham shuni qabul qilsalaring bo'laveradi. Nimaga? Birinchi sababi onarlarni urchish paytida kichkina nukleuslarga arilarni soldik. 3 ta araga soldik. Bittasi qochib ketdi. Ichidagi aralar bunga kirib oldi, keyingisi ham bunga kirib oldi. Ona kuchli bo'lganligi uchun kirib qabul qilishdi. Endi bu paytda bir haftaga qolmasdan ichkari, ya'ni uya issiq bo'lganligi uchun va tor bo'lganligi uchun, birinchi bo'lib uya tor bo'lganligi uchun aralar ro'yga chiqishni boshladi. Keyingisi uyas keng, ya'ni katta uyas turibdi. Siz noto'g'ri vashinalar, ya'ni sushlar berish natijasida ham bunga kelasiz. Ya'ni meni ko'rgan bo'lsalaring, ro'yda himoya qilish uchun uyadagi hamma uy anaqani ham olib tashadi. Rasplodgacha olib tashadi. Ro'yga kirgan arani ro'ydan chiqarib olish qiyin. Bitta usuli bor ekan. Buni men sinamadim, vaqtim ko'p ketadi. Uni atotga qilib bo'lib tashladim. Kletkaga ona arini solasiz, simda osib qo'yib, hamma arisini to'kib berasiz. Ya'ni sun'iy ro'y hosil qilib berar ekansiz. Shunda aralar ishlashda davom etadi. 3 kundan keyin. Keyingisi yana faktorlardan biri 5 romka aris o'tiribdi, zich bo'lib ketdi. Siz u romkalarga endi noto'g'ri vashinalar qo'yib qo'ydingiz. Ya'ni uyani kesib qo'ydingiz. Onani bitta romkaga qoldirib qo'ydingiz. Ikkita chekkasiga vashina solib qo'ydingiz. Shunda ham ro'y alomati boshlanadi. Chunki uya bir romkaga aylanib qoldi, tor bo'lib qoldi. Ya'ni uya torayib qoldi. Shuni ham hisobga olish kerak. Ovqat yo'qligi. Ovqat yo'q bo'lsa ari ro'yga chiqmaydi deyshadi. Buni men o'zimda sinab ko'rdim. Ya'ni o'sha nukleuslarimizda yoki boshqa uyalarga ovqatsiz romkalarda ustiga sirop berganimizda bir haftadan keyin kelsam u arilar qolmayapti, ya'ni uchib ketyapti. Chunki sharoitda yo'qligi, uyani sharoiti noto'g'riligi. Kichkina nukleuslarda ham uchmaganini qarasangiz, ichida to'la ovqati bor, ya'ni boshqa uyalardan qiyon berib olib kirganmiz. Ular hammasi nima qilyapti? Ro'yga chiqmayapti. Ovqatni yo'qligi ham bir qanaqa bir sabab bo'ladi. O'zi mantiqan o'ylasangiz, yangi oilada joyi keldi, ovqat kelmayapti, ovqat yo'q, iloji yo'q, bu yerda o'lib ketamiz deb ro'yga chiqish ehtimoli bor. Yoki ro'yga yoki slyotga chiqishi mumkin. Issiq havo ham ta'sir qiladimi degan savol bor. Issiq havo ham albatta menimcha ta'sir qilsa kerak. Chunki buni yozishimdan sababi qanaqadir faktorlarga asoslangan bo'lishi kerak. Shunaqa shamol bo'lgan, qoppog'i uchib ketib qolgan, qoppog'i chiqib ketib qolgan, uchib ketib qolgan nukleuslarimizda yoki katta uyalarimizda quyosh chiqishi bilan arilar to'zib chiqib ketyapti ro'yga. Bu ham bitta qanaqadir faktor, kichkinagina faktor bo'lsa ham aytib o'tishimiz kerak. Birinchisi o'sha uyada torligi.
noto'g'ri kengaytirish yoki noto'g'ri qo'ymaslik. Arilar ko'payib ketdi, 5 romka bo'lib ketdi, sizda 3 romkada ari o'tiribdi. Shunda ham ro'yga chiqadi. Bu bo'yicha menimcha yetarli bo'ldi. Keyin asal sezoniga tayyorgarlik degan eng dolzarb mavzulardan biri. Chunki ko'pchilik bizga o'xshab ona ari chiqarmaydi, paket sotmaydi, boshqa daromadi yo'q. Iloji boricha shu ko'proq asal olishi niyat qiladi. Mana 2025-sezonni yaxshi boshlash uchun biz shu 4 ta manipulyatsiyasini amalga oshirgan bo'lishimiz kerak. Buni oltin qoida deb yozib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Birinchisi sifatli ona ari. Har doim bahor kelganda kuchli asal arichilar iloji boricha shu 1 oy yutqizsa ham onasini yangilab olishga harakat qiladi. Men ko'p asal arichilarni ko'rganimda hammasi 1 yildan yuqori ari boqmaydi. Boshqa haligi qiziquvchi 4 ta oilasi bor, 5 ta oilasi bor bilan gaplashsangiz, aka bu 4 yildan beri ishlayapti menga deydi. 4 yildan beri rasplodni ko'p qo'yishi mumkin, hamma sharoit qilishi mumkin, lekin ona ari уже charchaydi. Olib kelmaslik meni 10 tadan bir 2 tasi yaxshi bo'lib qolishi mumkin. Lekin shu qiynalib yurib, mashinaga yuklab, Jizzaxga olib borib yoki Perivalga olib chiqib asal qo'ygandan keyin 100 ta oilasidan 10 tasi ishlasa yaxshi effekt emas. Shuning uchun risk qilishmaydi, hammasini nima qilishadi? Onasini pulni yangilashadi. Birinchi oltin qoida shu. Yosh ari bu yilgi ari asalni 2 barobar ko'p olib kelar ekan. Men buni guvohi bo'ldim. Yana bu yil o'sha yangi onalar qo'ygan uyalarimizda asal ko'p. Men asalni bilasizlar, tashqariga beraman, vaqtim yo'q. Ertalab turaman, shinnini qilaman yoki qiyomni qilaman, bog'imga boraman, 4 ta katta idish bor, quyib ketaveraman. Keyin yakshanba kuni qarayman, o'sha asal ovqati kam, yana o'shla qilaman, dushanba yoki seshanba 40 litr sirupni qilib, shuni tashqariga berib yuboraman. Shunda guvoh bo'ldimki, yangi ona arilar ishlayotgan oila asalni o'sha tashqarida turgan asalni ko'proq olib kiryapti, chem eski ona ariga nisbatan. Demak, ona ariga ko'p to'xtalishimiz sababi birinchi bo'lib asalni yangi yosh ari olib kelar ekan. Keyingisi kuchli armiya deb yozdim. Shunaqa oltin qoida bor. 2 ta kuchsiz arizdan ko'ra bitta kuchli ari sizga ko'proq asal olib keladi. Sababi qanaqa? Sababi shunaqaki, ya'ni 2 ta uyingiz bor, o'kalasida ham bir 7000 tadan ari bor. O'rtacha shu 4 romkali yoki 3 romkali ari. Bu arilarda o'zini vazifasi bor. Bitta uya bo'lganligi uchun bir 100 tasi qorovulchilikka, 200 tasi ona ariga qaragani, 500 tasi uyani tozalagani, 500 tasi suvga, keyin qolgan 2000 ta yoki 3000 ta ariz asalga chiqadi va bu asal ovqat o'zini oilani rivojlanishiga zo'rg'a yetadi. Endi u 2 ta oilani siz birlashtirib yubordingiz, ya'ni 7000 tadan 14000 ta qildingiz. O'sha ariya xuddi o'sha 100 tasini ishchiga qaratadi, 500 tasini uyani tozalashga, qolgani suvga, ventilyatsiya qilishga, qolgan bog'dan qolayotgan 3000 ta ari bilan bog'dan qolayotgan 7000 ta ari hammasi 10000 ta bo'lib sizga asal olib keladi. Shuning uchun medavik deyshadi. Buni o'zbekchasini bilmayman men. Ya'ni mana ko'rgan bo'lsalaring rasmga o'xshab katta oila qilish kerak. Kuchli asalari oilasini qilish kerak. Bu kuchli asalari oilasi har doim sizga asal olib keladi. Ura vaqt kelyapti, aralarni eski onalarni birlashtirib, yangisiga birlashtirib, 9 romka, 10 romka qilib qo'yish kerak. Mana tog'da yana videoga olmoqchi edim. Kerak bo'lsa 3 tadan, 2 tadan oilalarni birlashtirib tashladim. O'sha
10 romga, eng kichkinasi 8 romga bo'ldi, 12 romga, 10 romga qilib toqqa qo'yildi. 10 ta uya qo'ydim. Rezultatini ko'ramiz. Menimcha yakshanba kuni borib bir videoga olsam kerak. 50 tarini 2 romkadan yoki 4 romkadan, maksimum 6 romkadan olib borgandan ko'ra 10 ta romka, 10 tarini 10 romka qilib olib bordik. Keyingisi yaxshi nektar keladigan joyni topish ham kerak. Menimcha shoshilib qolibman. Nektar joyini topish, ya'ni asalarichi zo'r kuchli ona qo'ydi, zo'r uya qildi, lekin zo'r joyda ham topib berish kerak. Albatta bu asalarichida eng asosiy vazifasi yaxshi joyni topish hisoblanadi. Ya'ni sharoitdan kelib chiqib, iqlimdan kelib chiqib, bu yil yomg'irgarchilik ko'p bo'ldi, tog'da yaxshi bo'ladi asal. Bu yil yog'ingarchilik kam bo'ldi, tog'da yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun Kashnuchga boraman yoki cho'lga olib chiqaman deb reja qilish kerak. Shunaqa odamlarni ko'rdim. Bu yil Shuhrat aka bilan gaplashdim. Bu yil misol 200 tarim bo'lsa, bir qop qiyom berdim xolos deyapti. Bu endi o'zini gapirgan gapi, sababi ko'p ko'chirgan, arini ko'p ko'chirgan. Birinchi o'rikka olib borgan, keyingisi gilosga olib bordi, keyingisi kashnuchga ham olib chiqdi, toqqa ham olib chiqdi. Mana bir qop bergan bo'lsam berdim bahorda, hali sovuq tushib yomg'ir yog'gan paytda. Undan keyin berganim yo'q. Deyapti 10 sm, 15 sm asali bor hozir. Demak, yaxshi asal olishingiz uchun ham yaxshi joy ham kerak ekan. Keyin vaqtida asalni olish. Vaqtida asalni olishimiz ham muhim hisoblanadi. Ko'pchilik erinadi. Shuning uchun ko'pgina arisi borlar ko'p asal olaveradi. Sababi ular ozgina o'sha romkada 5.50, 10.50 bo'lsa ham sirazi kachka qilib yuboradi. Chunki arilarda ovqat kam bo'lgandan keyin instinkt ishga tushadi va o'sha ovqatni ko'proq g'amlashga harakat qiladi. Yuqorida teva qismida asal to'planganligi uchun ko'pgina asalingiz bo'lsa, ari ham ishlamaydi deyishadi. Bu faktorlarga asoslanib gapiryapman. Shuning uchun iloji bo'lsa bularda haligi keragini olasiz, kerakmasini shunaqa deb qo'yaverasiz, hali kelib chiqib vaziyatda. Chunki asalni ham o'z vaqtida olish, asalni kamaytirish, asal paytida, shira kelayotgan paytda bu ham muhim hisoblanadi. Demak, shu 4 ta osnova orqali, ya'ni asos orqali siz yaxshi daromad, yaxshi asal olishingiz mumkin bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, shunaqa zo'r nuqtalarga, joylarga qo'yishadi asalarichilar va yaxshi natijani olishadi. Biz ham shuning uchun 3 yildan beri aqqa chiqyapmiz, joylarda oqtarib topyapmiz. Asalarichilikda asosiysi shu joyga ham ko'p narsa e'tibor berish kerak. Bo'lmasa bu asal sezoniga tayyorgarlik bo'yicha ham menimcha tushunarli bo'ldi. Keyingisi yana bitta kichkina mavzucha qildim. Asalni ko'p olish uchun ham uyalariga ham bog'liq. Chunki meni ko'rgan bo'lsalaring, paleolitan uyalarda boqaman va sizniki zo'r rivojlanaveradi deyishadi. Buni asosiy sababi menimcha shu uyalarda deb o'ylayman, meni fikrim. Chunki biz an'anaviy usulda uydagilardan qolgan, bobodan qolgan yoki amakimizdan qolgan hali ham uyada ishlataveramiz. O'sha yangi uyalardan olish vaqti keldi. Chunki biz o'sha dadalarimiz, opoqlarimiz paytida asallar 3 oylab kelardi.
Ya'ni shunaqa paxta navlarini ekishardi. 3 oy asal turaverardi. Hozir unaqa emas. Qisqa muddatda, qisqa vaqtda ko'p asalni olish payti kelyapti. Shuning uchun zamonaviy uyalar sizga asqatadi. Birinchisini ko'rgan bo'lsak, o'sha bizning lejakimiz, ya'ni bizga yotqi uyalar deymiz. Keyingisi o'sha korpusli uyalar chiqdi va bular o'kkalasi ham taxta. Endi uchinchisi zamonaviysi penopaleolitan uyalar. Bu penopaleolitan uyalar issiqda yaxshi o'tkazmaydi, misol sovuqda yaxshi o'tkazmaydi, ya'ni uyalarni ham, uyimizni ham utupleniya qilyapmiz, xuddi shunaqa narsa. Farqini bilishdi. Men Marg'ilondagi o'zimiz asalarichilarimizga, mana Shuhrat akaga boshida ikkita berdim. Uka deyapti, uyimga tashab ketgan arim hozir 5 romkaga chiqdi, mana shu pena uyada turgani. Boshqa joyda ko'chirib yurganlarim 2 romkada hali ham yotibdi. Mana 10 ta olindi, keyin 20 ta olindi. Mana bugungi kunda u yana 15 ta uya olyapti. Sababini tushunishdi, chunki boshqacha bu uyadan bu uyaga o'tish kerak. Ha, endi bir xilda yaxshi boqsa bo'laveradi bas. Albatta sinash kerak boshida. 2 ta olasizmi, 3 ta olasizmi? 4 ta olganlar hammasi. Mana Ahror aka beklardagi tanisalaring, endi bilmayman. U aka uya-puyasi bilan ham sotib yubordi yashiklarini. Penopaleolitan uyalarga o'tyapti. Keyin Botir aka ham mana o'tib ketdi hammasi pena uyaga. 3 ta olgan odam, 2 ta odam olgan odam уже sразу yaxshiligini, zamonaviylashganini va o'sha ko'p kuch sarflamasligini o'zi ham sezyapti va sotyapti. Siz yangi boshlovchisiz yoki kengaytirmoqchisiz, asalarichilikni rivojlantirmoqchisiz. Birovlardan eski uyalarini olmang. Undan ko'ra asha korpusli uyalardan 10 ta uya olmang, 8 ta oling yoki 6 ta oling. Mana shu zamonaviy uyalardan olsangiz maqsadga muvofiq. Mana ularda magazinlar mana turibdi. Ya'ni 4-bosqichiga ham to'g'ri keladi-da. Qaraysiz, asalni kachka qilgan vaqtingiz yo'q. Magazinni shappat olasiz, boshqa magazin qo'yib qo'yasiz, asalni olib pastgami bir joyga qo'yib qo'yasiz. Kechirasizlar. Keyin o'sha paytida, asal kachka paytida ularni olib chiqib magazinda ham kachka qilib yuborasiz. Shunaqa. Ya'ni har 20 kunda kachka qilamanmi, u demasdan bizga o'xshab ishingiz ko'p, dangasa bo'lsangiz, magazinni shuni olasiz, sovuqroq xonaga qo'yasiz, bemalol turadi. Bemalol o'sha kuzda kachka qilishgani oladi ham ko'rib, yig'ishtirib olib qo'yadi. Keyin kuzda qishda bo'sh qolganda qiladi. Bu uyaga ham tavsiya qiladi. Bu uyalarni qayerdan olamiz, qanaqa qilamiz deganlar endi internetda bo'lib ketdi. Biz o'zimiz ham olib topib, mana shu keyingi oydan ishga tushishni boshlaymiz. Biz, mani o'zim shaxsiy fikrim, bu reklama emas, shu xolis deb qabul qilinglar. Men o'zim 2019-yildan beri penopaleolitan uyalarga o'tganman va shundan keyin qaror qilishni boshlaganman. Undan oldin o'zim yasab ko'rganman, o'zim olib kelib 500 mingga uya deganman, lekin bittasi ham effekti yo'q. Hozir stammikalarım, bir narsalarim turib ichida. Keyin aytmoqchi bo'layotganimki, bu uyalarda hammasini sinab ko'rdim. Ya'ni uyaga keladigan, mana qaror qildingiz, ya'ni uya olmoqsiz, endi qanaqasini olaman. Ya'ni men 6 romni ham ishlatib ko'rdim, 12 romkaligini ham ishlatib ko'rdim, 10 romkaligini ham ishlatib ko'rdim, 8 romkaligini ko'rdim. Men to'xtamim romkaga
kichkina qilyapti. Keyin paytda transport ovorish to'g'ri kelyapti. 12 romkalik pul bo'lmayapti. Misol asosiy arqada davri shu qish oyi, kuz oyi va bahor oylarida 6 romkada maksimum 8 romka chiqyapti. Qolgan 4 romka joy bo'sh bo'lib turadi. Shuning uchun joydan ham yutish uchun men 8 romkalikni tanlayman. Mana bor keldi, to'g'ri. Ustiga bitta korpus qo'yasiz. Уже 10 romkaga o'tib ketaveradi. Ketyapti, mana qo'yasiz. 6 romka, 8 romkadan ustiga qo'yasiz. Qarab, 24 romkalik uyat. Bundan tashqari, mana qismida bo'lganligi uchun pasayadi. Sababi pastdan ona arali hid tevaga uradi, feromon chiqib turadi. Qarang, bu kuz kelyapti, hammani yig'ishtirasiz, magazinlarda korpuslarni yechib aralarni qisqartirish uchun mana 8 romka. Mana shu tajribamdan kelib chiqib, mana shu 5 yillik tajribamdan kelib chiqib, qishga eng katta uyga 8 romkada kirganini ko'rdim. 12 romka, 12 romkada ara turibdi qishda deyshadi. Buni ichini ochib qarasangiz, klub baribir 8 romkadan ag'ida turmaydi. U eng maksimum. Bu yil bizniki 4 romka yoki 5 romkada ham qishlar. Demak, ixchamligi ham zo'r. Mana qarang. Demak, yanvardan boshlaylik. Yanvar, fevral, mart, aprel. Aprel oyigacha, ya'ni 4 oy vaqt bog'da уже ari 8 romka bo'lishi qiyin. Endi mart, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr. 5 oy kuchli kuchayib ketadi. Kuchli kuchayib ketadi va albatta bu uya chalg'itishda ya'ni katta bo'lishi mumkin, baland bo'lib ketishi mumkin. O'shadan keyin boshlanadi qisqartirish. Endi qisqartirishni boshlaysiz, yechasiz, katta yarmi bo'sh qoladi. Shuning uchun men 8 romkaliga o'tishga harakat qildim. 8 romkani men bu topar aloqalar olasiz. 8 aytasiz. Bu yil chiqarib boshlaymiz. Bo'lmasa bu tushganda ovozni uzib kelyapti. Son bashim kerak. Qanday davri keldi? Yil 12 oy biz oldu. kim internetim ishlamay qo'yapti. Ovozim kelmay qoladi. Kanalni уже yil 12 ga ham bo'ladi. Buni shunaqa davr keldi. Ya'ni biz o'zimizga o'zimiz sig'dirolmaymiz. Kuzda davolaymiz aralarni, kuzda qishga aralarni kanasidan to'kib kiramiz deyshadi. Shunaqa vaqt keldi, profilaktika usullarini qilib turish kerak davri keldi endi. Ya'ni bahor bo'ladimi, yoz bo'ladimi, kuz bo'ladimi, qish bo'ladimi farqi yo'q. Profilaktika usullariga endi o'tish davri keldi. Profilaktika degani bu zaharli emas, balkim lechebniy, ya'ni davolovchi usullariga o'tishimiz kerak. Ya'ni buni eskidan qilib kelishgan, nos solishgan asalari uyasiga bu nima qilgan? Hidi bor kanani qochirgan. Bu kanasi bor uyaga 10 qop nos solsangiz ham u kanasi to'kilmaydi.
Bu profilaktika, tushishidan oldin qilinadigan ishlar. Endi profilaktika qildingiz, qarasangiz bo'lmadi, aringiz уже зараженный bo'ldi, kana tushdi. Endi uni davolashni boshlash kerak. Albatta davolashga o'tishimiz kerak. Uni har xil yo'llari bor, har xil usullari bor. Amitraz berilyapti, ya'ni bipinda ham kuchsizroq varianti amitraz, bipinda ham tarkibi o'sha amitraz. Shunaqa qilishyapti. Bu endi ko'pchilik sig'dirmaydi o'ziga, asalga tushib qoladi. Ya'ni bizni lejak uyalarimizda asalini olamiz biz, magazin yo'q, shuning uchun u tushish ehtimolligi ko'proq bo'ladi. Biz asal paytida magazinlarni qo'yamiz va magazinlarda ishlatishni boshlaymiz uyalar asallarni va qiyom bergan bo'lamizmi, shinni bergan bo'lamizmi, hammasi pastki uyada qolib ketadi. Tevaga yangi o'sha nektarni, asalni olib chiqadi. O'sha kачествоsi jihatidan ham yaxshiroq bo'ladi. Endi kanani qanday qilib davolashimiz kerak degan savol bor. Bu uchun mantiqan yozib qo'yibman. Mana bugun bo'lmasa kech bo'ladi deb qo'yibman. Ya'ni kanani ko'rdingizmi, shu bugundan, ertadan qilaman demang, shu bugundan boshlab davolashni boshlash kerak. Ya'ni kanani asosiy qismi lichinkani ichida bo'lganligi uchun lichinka to'liq chiqmaguncha davolaverish kerak. Misol 21 kunda o'sha lichinkamiz ochib chiqadigan bo'lsa, 21 kunning ichida xolasangiz 5 kundan, xolasangiz 4 kundan qilib bo'lib oling, xolasangiz 3 kundan qilib, xolasangiz 2 kundan qilib bo'lib oling. 2 kundan qilib bo'ladigan bo'lsangiz, 21 da 2 ga bo'lsangiz 10 marta davolaysiz. Demak, har kun ora davolaysiz. Agar 3 qilib oladigan bo'lsangiz, 20 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, ba'dan 4 ku 15 bo'lganda 5 bo'lardi. 6 kun pashti, 7 kun ham siz bo'ladi. Ya'ni 7 kun 21 kun bo'lsa, kakras 7 kun bo'ladi. Ya'ni 7 marta davolaysiz. 3 kundan keyin, 3 kundan keyin, 3 kundan keyin. Обязательно 21 kun davolanish kerak. To'liq ichidagi lichinka chiqib. Orada bir kun qoldirdingizmi, lichinka kana undan bunga kirib oladi, yana eski holatga qaytadi. Yoki mana 5 kunda tanlang. 20 ni 5 ga bo'lsangiz 4 bo'ladi. 4 kun. Misol dushanba qildingizmi, seshanba, chorshanba, payshanba, juma kuni yana doralash kerak. Keyingisi shanba, yakshanba, dushanba, seshanbaga davolashingiz kerak. Yoki 7 kunda biriga o'tib olishingiz kerak. 21 da 7 ga bo'lsak 3. Demak, 3 kun 3 marta davolash kerak. Men har yakshanba keldimmi, обязательно davolayapmanmi? Ya'ni kanaga qarshi davolayapmanmi? Shu kunga qilishingiz kerak. Shanba kuni, yakshanba kuni hamma ishlarni tashlab, arini baribir o'sha davolashga o'tish kerak. Lichinkani to'liq chiqarib olish kerak. Chunki biz sepadigan, biz beradigan hammasi kontachning tashqarida turgan kanalarni to'kadi. Lichinkani ichidagini to'kmaydi. Qanday davolash kerak? Usulini aytdim, nima uchun? Sababini ham aytdim. Ya'ni lichinkani ichida bo'lishi, lichinkani chiqarib olishimiz kerak. Bo'ldi, demak, bo'lmasa tugatibmiz. Savol-javoblar bo'lsa, bemalol savol-javoblarga o'tsak bo'laveradi. Savollar bo'lsa, bemalol bersalaring. Men hali ham ishda o'tiribman, shuning uchun shu 15 minutga savol-javobga qilsak, men uyga borib, men ham sekin qolgan ishlarni qilaman. Bemalol. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Assalomu alaykum. Qudratillo aka, tushuymiz aka? Aka, menda 4 yildan beri matkalar bor edi. Uni yaqinda bo'ldim. O'zlari ona chiqardi, sifatli ona chiqardi. Har holda katta uyada g'umbay tortishdi. Endi urchish koeffitsiyenti qanaqa bo'ladi ularni? Misol 6 ta matka bor, hozir urchimagan, lekin chiqqan, sog'lom, yirik urchib keladimi shu? Bu bo'yicha ham o'zimni qarashlarim bor. Ya'ni
5 yildan beri ko'rib kelyapman. Kuchli uya, ya'ni 3 romkadan chiqqan matka urchib kelishi 95% bo'lyapti. Ya'ni 1 romka arada turgan uyada 80% bo'lyapti. Ya'ni kichkina nukleuslarda bir to'p ara bilan solsangiz, uniki 50% gacha tushib ketyapti. Endi hamma nuqtai nazardan qarash kerak. Bitta joyda 5 yildan beri ara boqayotgan bo'lsangiz, qaldirg'ochlar ham o'rganib olgan bo'ladi, chumchuqlar ham o'rganib olgan bo'ladi. Shuning uchun uni urchish koeffitsiyenti past bo'lib ketadi. Shuning uchun har doim urchitadigan tochkani yangitdan qilish kerak ekan. Bu meni amaliyotimda bo'lgan holat. Keyingisi yozda zo'r urchimaydi degan gap ham bema'ni gap ekan. Mana hozir bahorda misol 100 ta ona ara tashlasam 60 tasi urchigan bo'lsa, hozir mana iyulda уже koeffitsient ko'tarilib ketdi. 80% gacha urchib kelyapti. Qaldirg'och ko'p bo'lgan bo'lsa ham, mayli qaldirg'och yeyotgandir. Lekin bu endi o'zimni qilgan tajribalarimdan kelib chiqib sizga shu savol bering. Agar 3 romkadan o'tirgan bo'lsa, urchib kelishi 90%, 95% bo'ladi. Endi bu tabiiy-da bu endi tashqariga chiqish kerak, sharoit yaxshi bo'lishi kerak, erkari ko'p bo'lishi kerak. Erkari yo'q bo'lsa 5 kilometrgacha uchib ketaveradi. Qatta bor ekan deb. Yoki qushlar ko'p bo'lishi mumkin. O'sha sizni maydoningizda qushlar yeb qo'yishi mumkin chiqqanda. Nimaga bahorda deyilganda, o'sha qushlar kelmasdan oldin urchitishni nazarda tutishayotgan bo'lsa kerak. O'zi urchayotgandan oldin ari kichrayib olar ekan. Kichrayib turib, jicha bo'lib turib, zo'r uchadi, ham tez uchadi. Shunda bemalol erkaklar bilan ko'rishib kelib, yana katta bo'lib tuxum qo'yishi mumkin. Rahmat aka, yana bitta savolim bor edi. O'tgan yilgi matkalarim уже zo'r effekt berdi. Bu yil avjiga chiqdi. 12 romka, 10 romka hozir shunaqa. Hozir 15-16 romka bo'lardi. Endi ularni atotga olganim hisobiga 12 romka bo'lib qoldi. Endi ko'pchilik aytayapti, eski matka bab, o'tgan yilgi bo'lsa ham uchib ketib qolishi mumkin deyapti. Lekin ikki tarafiga mashina qo'yib, 2 kun, 3 kunda bir ovqat beryapman. Uni ro'yga chiqish koeffitsiyenti qanaqa? Lekin unaqa yashil to'lib, anaqa bo'lgani yo'q. Yashillar keng 20 romkalik. Biz ro'y mavzusida gaplashib o'tdik. Ya'ni ro'yga eng birinchi sabab joyda torligi bo'lyapti. Keyin sifatsiz ona aralar ham xuddi shunaqa. Ya'ni sifatsiz ona bo'lgandan keyin, chunki u rayovoy, siz ushlab oldingiz bitta joydan, chunki uni qonida ro'ylash naqasi ko'proq, foizi ko'proq. Siz olib keldingiz uni, romkalarga qo'ydingiz, hamma sharoitni zo'r qilib bersangiz ham 6 romkada nima bo'ladi? Ro'yga chiqadi. Bu onani qonida ro'ylik borligi. Yoki men germanskiy ari, mana zo'r ari, bakfast vashi ro'ylamaydi, chaqmaydi deb beryapman. 6 romkada ro'yga chiqib ketyapti. Sababi siz uyani qisqartirib tashladingiz. Shuning uchun bu savolga individual yondashish kerak. Lekin shuni bilingki, 2025-yilgari 1000 qilsangiz ham ro'yga chiqish ehtimolligi 95% ga ro'y chiqmaydi. Shuni hisobga olishadi. Bu yaxshi natija, ya'ni 95% ro'yga chiqmasligi bu zo'r natijada. Shuning uchun risk qilishmaydi. Misol sizda bilmadim nechta aringiz bor, 100 ta, 200 ta arasi bor odamlar o'tgan yilgi arini qoldirib o'sha boshqa joylarga olib bormaydi. Chunki o'zi kam boradi, bir haftada, 2 haftada boradi. Ro'y chiqib ketib bo'lsa, shuncha qilganingiz mehnat tamom bo'ladi. Sizni yoningizda bo'lsa, uyingizda bo'lsa, har doim ko'zingiz tushib turgan bo'lsa, ishlayveradi. Mana bu yilgi arilarimdan misol 40 ta oila olib qolgan bo'lsam, ya'ni o'tgan yilgi AGD liniyasi zo'r chiqqanligi uchun bu yil ishlataychi dedim, bitta ro'yga chiqdi. O'sha ham o'zimning xatoyim bilan oila vashe tez rivojlanib ketgan, ko'p bo'lib ketgan, ya'ni men o'sha sharoitni yaxshi qilib bermadim shu sabab. Men aka xuddi siz bilan bir xil boqaman. Sizni videongizni ko'rishni boshlaganimda 4 ta uy asalarim bor edi. Hozir 56 ta uy bo'ldi. Ona arini ham siz videongizga qarab mustaqil chiqarganman.
Shu nima qilsangiz men ham shuni qilib boqaman doim. Kengroq ushlayman men ham, maksimal ishlatishga harakat qilib. Prosta bu yil eski matkalarim ko'payib ketib qoldi, e'tiborsiz bo'lib qoldim. Shu 3 Yana yillik ham bitta tavsiya berib ketaman endi shu joyiga. Boshqalardan ham onari olib turing. Mandanmi, misol qo'shningizdanmi? Chunki erkak ari avlod bo'lib qolmasligi kerak. Ya'ni misol bu yil tasavvur qiling, bitta oilangiz zo'r chiqdi, o'shandan bitta olsangiz, hamma o'shini avlodi bo'lib qoladi. Keyingi yilga chiqadigan erkak arilar o'shini avlodi bo'lib qoladi. Keyingi yilga yana o'shandan oladigan bo'lsangiz, misol akalar, singillar bilan chachishib qoladi. Keyin buzilib ketadi. Shuning uchun u yoqdan bu yoqdan qonni yangilab turish kerak. Bu endi kichkina detal bo'lsa ham, shunisiga ham e'tibor berib qo'yish kerak. Arada u yerda ko'p odamda arisi bo'lgani ma'qul. Ya'ni yaxshi, misol men bu yil o'zim ona ari sotib, o'zim ona ari oldim. Oltin akadan misol oldim, Shuhrat akadan oldim, misol Axlor akamdan oldim, zo'r ekan dedi. Lekin kardavan olmadim. Kardavanga ichim zizatmayapti, shuning uchun balkim keyingi yilga boqarman. Ilhom akam shu yerdamidi? biz tarafga Keni aka yo'li tushganda Andijon Izboskan tumanidaman. Biz tarafda bitta bor kashfiyot bo'lyapti aka. Sun'iy urug'lantirish bo'yicha Alijon aka degan akamiz 4 yildan beri izlanadi. Xudo xolasa o'tgan yili o'lmadi. Sun'iy urchitgan arlari qishdan ham chiqdi. Bu yil zo'r effekt berdi. Aka sun'iy urchitilgan arini 1 yildan ko'p boqib bo'lmaydi aka, chunki u sun'iy. Uni bizni o'sha kashfiyot yaxshi tarafi, uni o'sha 1 yillik deganingizda urug'ini olib onari chiqarsangiz, o'sha onari F1 dahshat bo'lyapti, zo'r statistika beryapti. O'zi yaxshi ishlamayapti, to'g'ri aytasiz. O'zi 1 yilda ham yaxshi ko'rsatkich qilmayapti. Tirik turganiga o'zi mo'jiza bo'lyapti. Prosta undan onari olsak, zo'r statistika beryapti. Ha, onasi. Ma'qul. Ilhom aka, savolingiz bormidi? Savollar bo'lsa bemalol beraveringlar. Ozgina vaqtimiz qoldi-da. Sizlar bemalol gaplashaverasizlar, keyin men chiqishim kerak. Ishda o'tiribman hali. Savollar bormi? Furqat aka, assalomu alaykum. Nechtasi urchida aka? Furqat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shimsh aka, charchamasdan. Nechtasini ushataldingiz aka? 90% bo'ldi. Ha, zo'r bo'pti aka. Sizdan o'rganishim kerak. Hozir Baxmalda. Ha, ishlayap bir marta asalamonlik. Yo'q-a? 4-chi joyga ko'chirdik-da hozir biz. Ha, ana o'sha eng zo'ri shu ko'chirish ekan. Joyini topib yurib ko'chirishga yaxshi. Hozir eksperimentga bitta ikkita bakfas olib kelganman, o'zimda yerimni boshiga qo'yganman. Ular ham zo'r вообще. Ha, yaxshi. Endi yaqin akam boradi, men ishga bo'lganim uchun ko'proq bunga qarab turibman. Ko'chirishga borib, yordam berib turibman, asal olishga bordik, yaxshi. Buni ko'chirib qancha ko'p ko'chirsangiz, shuncha effekti yaxshi bo'lib ketaverar ekan, joy o'zgargani sayin o'zgarish katta bo'lib ketaverar ekan. Men ham sezdim mashina aka. O'shuning uchun uyimdan boqqa, bog'dan uyimga qarab aralashtiraveraman. Hali o'zingiz qanchalik yo'q. Daladagilarda endi uyda orqasiga bitta qo'shnimiz 1-2 gektarga luva ekkan, rasa gullayapti. Endi ishiga olib kelaman deb turibman hozir. Rustam tog'a, assalomu alaykum. Bu hozir anaqadan semchkadan qanaqa keladi? Sizni ko'p yillik tajribangiz bor. Semchkadan olsa bo'ladimi? Bitta 2 gektarlik semchka bor ekanda. Bilmayman, men endi 1 yil bo'lyapti-yu, ari harakat qilganimga. Bo'lmasa adashibman. Semchkada yaxshi kelmaydi deyishyapti-da, undan tog'a yaxshi deyishyapti. Bunga qanaqa qaraysizlar fikrlari?
Shuni Sog'i ochilishni 100%. boshladi. Shuni ochilishni boshladi. Ko'rsangiz semichkani havas qilasiz. Bir 5 tasini olib bormoqchiman. Zo'r qilib 8 romkadan ikkita 16 romka qilsam, уже bo'ldi. Mana keyin shanba kuni уже birlashtirishni boshlayman. Urchi kelmagan arilar, urchimagan arilar, pullar sandaqalar, nukleuslarimizni hammasini tashab уже bir oy vaqt qoldi-da. Asosiysi paxtada bizda. Paxtadan asal olishimiz kerak. Xitoy paxtadan ham asal olsa bo'larmikin? Biz tarafda umuman iloji bo'lmay qoldi. Faqat Xitoyni paxtasi bo'lib ketdi. Olsa bo'ladi. Olsa bo'ladi, ko'p vaqt bas. Oraliq period kam bo'lib qoldi. Oldin shunaqa bo'lganki, 3 oydan asal kelib turavergan. Hozir shunaqa bo'ladiki, bitta gullaydigan paytida bitta o'sha shirani ajratadigan payt keladi. Chunki men bir haftada 2 marta asal kachka qildim-da. Vale sus bo'lib, narsa qilib turuvdi. 4-qoidaga amal qilay deb turib, asalni hammasini olib tashay dedim. Bitta asalni olib tashadim. Keyingi aksham kelib bitta qarasam, to'lla turibdi. Qanday kachka qilgan bo'lsam, xuddi shunday turibdi. Keyin keyingi hafta, ya'ni 14 kunda qilibman. To'g'ri, 14 kunda keyingi yakshanba kelib kachka qildim. Muhitga bog'liq. Keyin videolar ham kamayib ketyapti. Borgan sari tez olib turavering. Masalan, men ko'raman, kutaman videoni. To'g'ri. Aka, u 4 minutadan kamaymayapti videolarim. 4 minutadan kamaymayapti-yu, endi mavzu ham qolmadi-da. Mavzu olyapman. Endi o'sha yakshanba kuni toqqa bormoqchiman. O'sha tog' tabiatlarni olib, uyalarimni ko'rsatib, medaviklarni ko'rsatib, magazinga ishlashlarini ko'rsataman. Shu mavzuda hozir qiladigan ish hozir asalarini asalga sezonga to'g'irlash kerak, kuchli ari qilish kerak, medavik qilish kerak. Ularni 5 martamikan o'rgatdim. 5-sida bu o'rgatishim. Endi sal misol kachka qilish vaqti kelganda, onari yo'qolib qolganda, onarilarni qo'shish, uyalarni qisqartirish, keyin kuzga qarab kirib ketamiz. Qishga tayyorgarlik, asal sezoniga, asal olish jarayonlari, ular video bo'lib ketadi hammasi. Lekin hozirgi vaqtda bir xil ish qoldi-da. O'zim o'rgataman, agar bitta narsa qiladigan davr kelib qolsa, bir hafta yoki 10 kun oldin chiqaraman. Ataylab kech qolishmasin. Qavob turib, ko'pchilikni ko'rdim-da, men qavob turib, bu yil nima qildik deyapti. U keyingi yilga ishlatadimi endi uni? Shuning uchun men 1 oy oldin yoki eng uzoq 10 kun oldin video olaman. Nima qilish kerak? Ujali toqqa ko'chirishimdan oldin 1 hafta oldin joyni ko'rib ketdim. 1 hafta emas. Ish paytida edi, Qo'qonga ishimiz tushib qoldi. 1 soat kutadigan payt kelib qoldi. Men toqqa borib kelaman dedim. Bitta bordim, bitta akani topdim. Gaplashsam, "Ya olib kelavering, qo'yavering" dedilar. O'shanda shuna videoga olib, istoriya qo'yib qo'ydim, mana short qo'yib qo'ydim. Endi mana yakshanba kuni qo'yib keldim. Shu orada 10 kun. Keyin ko'p videolarni ko'rdim. Mana ustozning ham videosini ko'rdik. 31-maydan chiqyapti. O'sha video qo'yganimda 28-may. O'shanda harakat qilsa bemalol qoplanadi. Bo'lmasa nima deysiz? Kardavan matga haqida 1 minut aka. Bitta akamiz 1000 ta ari baqardi, 400 tasini kardavan qilgan ekan o'tgan. Yaqinda borib ko'rdim, videosi ham bor, tashlab beraman. Shunaqa erkak ariga ko'p ishlab yorgan, hali aka achchig'idan erkak arilarni o'ldirib chiqyapti-da, uyani ichidan. Shunisi chataq ekan uni. Erkak ariga ko'p ishlab yorgan matga. 400 ta matga birdaniga ko'p ishlab yorgan. Yo'q, kardavanda shuni qilish kerak odamzod. Misol necha yildan beri boqyapmiz, ari boqyapmiz. Biznes bo'lib qolmasligi kerak-da. Nomi chiqqan, baribir misol Amerika bo'ladimi, Germaniya bo'ladimi, Ukraina bo'ladimi, Rossiya bo'ladimi, shu 4 ta zotdan foydalanishadi-da. Misol Bakfestdan foydalanishadi, Karliga borishadi, Karpat boqishadi, keyin Severniy Ruskiy boqishadi yoki Italyanka boqishadi.
Shular hammasi nomi chiqqan arilar bo'lganligi uchun unda ustida seleksiya ko'p qilingan. Mana u Buckfast hali yosh. Anaqa kardavan yosh hali. Hali unga opit kerak. Siz aytmoqchi, erkaklarni kamaytiradigan genini qo'shish kerak. Lekin chiroyli uyingizda tursa, bitta, menimcha yoki ikkita sap-sariq ari uchun qilish kerak xolos. Menimcha, lekin hali ustida ko'p ishlanmagan hali. Kamchiliklari chiqadi uni hali. Qishdan qanaqa qilishi, asalga qanaqa ishlashi. Ari chiroyli xolosda, sap-sariq. Sol organizmlari ham ko'rinib turibdi. Men ko'rdim uni. 5-6 marta ko'rdim. Maqtashdi. Xo'p deb ko'rdim-u. Endi bilmadim. Kimdadir yaxshi ishlayapti, kimdadir yaxshi emas. Lekin men o'sha Buckfast, Karlika, Karpatda va shu uchalasini seleksiyasidan baqa qilaman, ko'paytiraman. Xijolat qilgan yo'q. Hozirgacha shu vaqtgacha bir-biridan o'taman deydi-yu, lekin naqasi yo'q. Akalar bo'lmasa, aka. Men shu Buckfastga qoyil qoldim-da, maza qilaverasiz. Buckfast zo'r aka. Men ham o'zim ham Buckfastdan ko'paytiryapman aka. Ko'p tuxum qo'yar ekan. Ko'p tuxum ham qo'yadi, juda yuvoshda, yuvoshligi gap yo'q. O'zimizni meslinlarga kechga borib, ertalabga borib ochib ko'rsangiz, shu bezovta urgan bo'lardi. Bularda farqi yo'q. Men shuni 3 mahalga ham sinab ko'rdim, ochib ko'rib, unaqa anovligi yo'q-da. Injiqligi yo'q-da. To'g'ri aka. Qo'shilaman. Lekin men karpatchalik asal olganini ko'rmadim lekin. Endi asallari misol ko'p qo'yarmadim-ku, siz aytmoqchilar 15 romga, 20 romgaga chiqarmadim-ku. Lekin 6 romga, 8 romga o'sa ham karpat zo'r ishlab olar ekan, karlika. Endi bu yil ko'ramiz, to'qqop chiqdi. Opit bu. Mana siz yoqtiryapsiz, o'z fikringizni bildiryapsiz. Men ham o'zim fikrim Buckfast'imiz yaxshi. Bu yil endi asalini ko'raylikchi. O'tgan yili qolib ketgan. O'tgan yili asalda qolib ketgan. Chunki bitta ko'p kerak keladigan paytga yaxshimi, shunisini topolmayapti. Misol karpat bilan karlika bir xil kelib tursa, misol 300 gram, 400 gramdan asal kelib tursa, qamab yuboryapti-da. Qilib pichatlab tashlayapti. Buckfast askari ko'pligigami? Endi uni ham bu yil ko'ramiz. Bu yil o'sha uchun xulosa qilishga shoshilmayapman. Bu yil hali muhitni ham o'rganib, bizning muhitimizga karlika, endi hamma karlikaga o'tib ketgan. Karpatda olib keldim men. Karpatda ham hali o'zimizniki basda Siniver degan modelni raqasini olib keldik. Bu ham yaxshi, cho'tki tuxum qo'yyapti, ishlash yaxshi. Bo'lmasa, menga ruxsat berasizlar, sizlar davom ettiraveringlar bemalol. Men borib endi uyga ham borishim kerak. Sog' bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.